ATA Animation Studio taqdim etadi. Al-Azhar Islom tadqiqot akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allohning habibi Muhammad sallallohu alayhi va sallamning siyratlari asosida. Allohning habibi Muhammad. 1-fasl, 23-qism. Allohim, janobimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlaring bo'lsin. U ila muhabbatim va qurbatimni ziyoda et. Qalbimni pokla. Mushkulimga xushoyish ber. Hijrat davri boshlandi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalarga Yasrib shahriga hijrat qilishni buyurdilar. Payg'ambarimiz mushriklardan aziyat yetmasligi uchun yashirincha hijrat qilishni ta'kidladilar. Sahobalar qurayshliklardan qo'rqib, yashirincha hijrat qila boshladilar. Ammo bir sahoba kuppi kunduzi qurayshdan aslo qo'rqmasdan, balki Allohdangina qo'rqqan holda safarga chiqdi. Bu inson boshqa insonlarga aslo o'xshamas, o'limdan qo'rqmaydigan inson edi. Uning kim ekanini bilasizmi, ey birodarim? U Umar al-Faruq edi. Ha, Umar ibn Xattob, u Quraysh zodagonlarining ko'z o'ngida hijratga otlandi. Qani tezroq, Xoris, tezroq. Ukamiz Ayosh ham Umar ibn Xattob bilan birga Madina tomon hijratga chiqibdi. Ayosh xohlaydimi yo'qmi, uni baribir ortga qaytaramiz. Onamdan xavotirdaman, ey Umar ibn Xattob. Akalarim Abul Hakam va Xorisning bemehrligidan qo'rqaman. Ayyosh ibn Abu Robiya musulmon bo'lib, Madinaga hijrat qilib ketayotgan edi. Qurayshning musulmonlarga yetkazayotgan aziyati kuchaygan paytda Abu Bakr ham ozorlardan qochib, Makkadan hijrat uchun yo'lga chiqdi. Qayerga ketyapsan, ey Abu Bakr? Men bilan yur. Seni o'z himoyamga olaman. Abu Bakr ibn Dug'unna bilan Makkaga qaytdi. Allohga hamd bo'lsin. Madinaga sog'-omon yetib keldik, ey Umar. Oy Ayosh, onang sochiga taroq tekizmaslikka qasam ichdi. Ha, to'g'ri seni ko'rmaguncha salqinga ham o'tmay, oftobda turar ekan. Ayyoshning ko'ngli yumshab ketdi. Umarning qarshiligiga qaramay Makkaga qaytishga qaror qildi. Umar unga o'z tuyasini berdi, chunki tuyasi tez yurar va baquvvat edi.
Ana u Hisham ibn Os. Ushlanglar uni. U ham hijratga ketyapti. Meni tinch qo'yinglar. Mendan nima istaysizlar? Ana biz bilan yur. Bir tanobingni tortib qo'yamiz. Qani bol, yur tez. Ana shu islom dinidir, xola. Islom dini oq va qora tanlini teng ko'radimi? Ha. Azob beruvchi zolimlar bilan azoblanuvchi qullarni ham birdek ko'radimi? Arabni ajamdan, oqni qoradan hech qanday afzalligi yo'q. Bo'lsa ham faqatgina taqvo bilan bo'ladi. Ota bobolaringni dinini tark qilmoqchimisan? Alloh bizga yetarli. U eng yaxshi vakildir. Kofirlar istamasa-da Alloh o'z nurini kamolga yetkazadi. Ayosh ibn Abu Robiya qayerda? Alloh bizga yetarli. U eng yaxshi vakildir. Alloh bizga yetarli. Bu safsatalaring senga hech qachon yordam bera olmaydi. Ey Abul Hakam, aytchi. Onamning ahvoli qanday? Ey ayosh. Mening otim holdan toydi. Meni ham tuyanga mingashtirib ol. Bo'la qol, Abul Hakam. Ey Xoris, uni mahkamroq bog'lab qo'y. Sotqinlik va xiyonat hali ham qoningizda bor ekanda, ey mushriklar. O'zlaring o'ylab topgan din bilan bizdan afzal bo'lmoqchimisizlar? Ahmoqlar! Qani yur. Ey Makka ahli! Ey Quraysh jamoasi! Mana bu espasning ta'zirini berganimizdek, siz ham o'z ahmoqlaringizni ta'zirini beringlar. Rasululloh Makkada o'zlariga hijrat uchun izin berilishini kutib yashayotgan edilar. Abu Bakr Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan hijrat uchun qayta-qayta izin so'rardi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam unga shoshilmang. Shoyat Alloh sizga bir hamroh nasib etsa der edilar. Abu Bakr Rasulullohga hamroh bo'lishni juda istardi.
tushuna olmayman. Odamlar nima uchun ularni zulmatlardan nurga olib chiquvchi zotga bunchalar dushmanlik qilishmasa? Ey ayosh, agar Alloh istasa, ularning hammasini hidoyat qilgan bo'lardi. Men jarohatimdan oqayotgan qondan emas, balki qulning Robbisiga nisbatan qilayotgan adovatidan ko'proq aziyat chekmoqdaman. Oh, shoyat Alloh bundan keyin biror yengillik paydo qilsa. Savob umidida sabr qil, ey ayyosh. Hali ham fikringizdan qaytmadingizmi? Muhammadni hijrat qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Aks holda u yerni vatan tutib, bizga qarshi urush qiladi. Muhammad va uning do'stlari bilan qarama-qarshilikda oxirgi chegaragacha yetib keldik. Bu shayx kim bo'ldi? Najd ahlidan bo'lgan bir shayxman. Muhammadga qarshi qilgan ishlaringizdan xabar topib, suhbatlaringizni tinglash uchun hozir bo'ldim. Muhammadni temir kishanlar bilan kishanlab qamab qo'yamiz. Bu yechim emas. Muhammad bilan hayotimizning so'ngiga qadar jang qilamiz. Ey qurayshiylar. Yo'q. Bu bilan ham hal bo'lmaydi. Har bir qabilada yosh, navqiron va baquvvat yigitlarni tanlab olamiz va ular Muhammadning eshigi oldida to'planishadi. Har birlariga qilich beramiz. Muhammad chiqishi bilan hammalari birdan tashlanib, qilich bilan urushadi. Shunda uning qoni barcha qabilalar orasida bo'linib ketadi. Mana bu yaxshi gap bo'ldi. Abul Hakam juda ham to'g'ri gap aytdi. Ha, to'g'ri! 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 Jabroil Nabi sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga kelib, bu kecha o'z yotog'ingizda yotmang, dedi. Bugun va nihoyat Muhammaddan umrbod qutulamiz. Nabi sallallohu alayhi va sallamning joylarida u zotning yopinchiqlariga o'ranib dovyurak
Ali ibn Abu Talib uxlayotgan edi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam Aliga: "Ular senga hech qanday yomonlik yetkaza olmaydi", dedilar. Ajablanarlisi shundaki, Quraysh ahli Nabiy sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan adovatiga qaramay, agar biror narsani ehtiyot qilib qo'ymoqchi bo'lsa, Rasulullohga omonat qilib topshirardi. Alini o'rinlariga qoldirishlarining sababi o'sha omonatlarni egalariga yetkazish edi. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Kufr keltirganlar seni ushlash, o'ldirish yoki chiqarib yuborish uchun makr qilganlarini esla. Ular makr qildilar va Alloh ham makr qildi. Alloh makr qilguvchilarning ustasidir. Anfol surasi 30-oyat. Quraysh mushriklari payg'ambarimizni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Ammo mo'jiza sodir bo'ldi. Alloh o'z payg'ambarini mushriklar makridan omon saqladi. Ha, Quraysh mushriklari payg'ambarimizni o'ldirmoqchi bo'lishdi. Ammo mo'jiza sodir bo'ldi. Alloh o'z payg'ambarini mushriklar makridan himoya qildi. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimonlar: Olimxon Qodirov, Muslima Qodirova. Ilmiy muharrir: Abdulazim Ziyouddin. Dublyajda artistlardan: Mahmud Ismoilov, Boyir Xolmirzayev, Barno Qodirova, Laziza Azizzoda, Azizxon Latipov, Abdujabbor Fayziyev, Ahror Alijonov, Baxtiyor Yusupov, Ixtiyor Otajonov, Yorqin Ernazarov, Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Bahrom Mamin. Rejissyor assistenti Davron Madiyor. Ma'mur Abror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Satti. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'on Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalandi. Birinchi fasl, 23-qism tugadi.